fitrat nima ekanligini bilasizmi sizga sun'iylik nima ekanligini aytish uchun fitrat haqida so'ylashim kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam har bir inson fitratda tug'iladi deganlar ya'ni fitrat musulmonlikdir islomdir ammo ota onasi uni boshqa din bilan tarbiyalaydi masalan yahudiy qilib nasroniy qilib bu holni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yangi tug'ilgan hayvon bolasining quloq burni kesilganiga ge o'xshatganlar ya'ni soflikni o'zgartirishadi insonning ota onasi ham uning fitratiga qarshi ishlarni qilishadi biroq fitrat soflik allohga bo'lgan talpinish qalbda ruhda g'oyib bo'lmaydi shuning uchun ilk dafa qur'on oyatini eshitib inson titraydi namoz o'qishni bilmasa ham sajda qilishga o'zini muhtoj sezadi buni tan olmaslik ayni fitratga qilingan bir isyon